Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun mana biz sizlarga Farg'ona viloyati Qo'qon shahridagi chorva mol bozorida buqalarni narx-navolarini yoritib boramiz. Sotilayotgan variantlarni savdosi bo'layotgan qizg'in holatlarni sizga yoritib boramiz. Qo'ldan kelgancha albatta videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lmay bizni 85-90% odam obuna bo'lmay ko'ryapti ekan. Iltimos shu obuna bo'lish tugmasini bir marta bosib qo'ng'iroqchalar chalib qo'ying, shunda biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bo'lmasa boshladik. Qo'y go'shimiz bugun Qo'qonda 85 bo'lyapti ekan. Mol go'shimiz 70-75 atrofida bo'lyapti ekan. Dollar kursimizga keladigan bo'lsa 10.880 bo'lyapti, rubl 180 bo'lyapti, qozoq tengesi 22 so'm 73 tiyin bo'lyapti. Mana shu ola chiroyli buqamizdan boshlaymiz. Bo'ylari 1.20 atrofidagi 350 kilo tirik vesiga keladigan buqamiz. Savdosi qattiq bo'lyapti ekan. Aka, nechi pul bo'lyapti savdosi? 12.300. 12.300 savdosi bo'lyapti. Navbatdagi mana buqalarimizdan zotdor buqalarimizdan ko'rsatishni boshlaymiz. Go'lishtemaga, go'lishtem buqamiz bo'ylari 35 yuqori bo'lgan buqamiz, tirik vazniga 350 kilo ko'proq ham keladi. Puli nechi pul ekan aka? 11 million. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 9.5 10 million mana savdosi bo'lyapti ekan. Ishqbozlarga telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 90 lik kodi bilan 565 21 15 mana bemalol telefon qilaverasizlar. Bugun faqat dehqonlardan sekin ko'rsatib boraveramiz. 12.700 mana narx savdosi bo'lyapti. Mana shunda xaridorlar 12.700 14 million narx aytilyapti. Bo'ylariga keladigan bo'lsak 1.40 atrofidagi zotlar buqamiz. Kurashchini yorganmi yo'qmi aka? Kurashchi yo'qmi hali? Kurashchini ko'rmagan ekan akamiz. Zo'r. Cho'tkis buqamiz. Mana shu yerda mana dehqon akalarimizdan bitta-bitta sekin ko'rsatib boraveramiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul? 10 million savdosi bo'lyapti. 10 million savdosi bo'layotgan buqamiz bo'ylari 1.25 atrofidagi buqamiz uni. Qora buqamiz mana mashinani buzib o'tib ketaman deb turgan joylaridan bo'ylari 1.30 atrofidagi tirik vesiga 450 dan past bo'lgan buqamiz. Savdosi qancha bo'lyapti? 13 million savdosi bo'lyapti. Narx nechi bo'lay aytilyapti? 14 million 500 narx so'ralyapti ekan. Mana shu yerda mana zotdor buqalarimiz chiqqan ekan. Egalarini topib, hozir sekin narx-navolarni tanishtiramiz. Mana shu buqamizga mana 11 million narx so'ralyapti. Akalarimiz 10 ga hozirroq o'tib bering deb mana savdosi bo'lib turibdi. Bir boshdan tanishtiraveramiz bo'lmasa. Aka, nechi pul narxi buni? Sizdami aka? Nechi pul ekan? 13.5. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 11.5. 11.5 million mana shu birinchidagi buqamiz savdosi bo'lyapti. Bo'ylari 1.25 atrofidagi tirik vesiga 380 kilo keladigan buqamiz. Aka, qaysisizdan? 5ta. Narx-navolari qanday bo'ladi bularni? Birinchisi 10 million savdosi bo'lyapti. 13. 13 million savdosi bo'lyapti. 14 million. 13. 13. Mana bu ham 10 mana. Narxlarni tanishib oldik. Mana bo'ylari 1.25 atrofidagi kurashchini yorgan bo'lar. Kurashchilarni ko'rmayapti akamiz mana. Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 99. 99 kodi bilan 430. 431 51.02. Mana shu holatdagi, mana shu gibrid ekanda zo'r ekan, mana shu tavsiya qilinadi semirishga juda moyil bo'lgan buqalarimiz. Omad aka, omad.
Semiz bu kadar katardan sekin tanıştırıştı başlayımız 17 milyon. Merh ediliyotken bu kadarımız 15 milyon. 15 milyon kaçı buluyordu soğudası? 15 milyon 500 naşı bu kadarımız soğuda buluyordu. Ne bu müdeki? Ana, arka taraflardan kursatı bu dağımız. Halatı, boyları. Bir 30 atrafıdaki Trigvese'ye geldiğimizde 470-480 kilo bir mola çıkıyordu bu kadarımız. Peki bu ilk alası ne için buldun? Soğudası? Ola hali savdosi bo'lmapti. Bu qolarimizda. Mana bu yerda navbatdagi bu qolamiz sekin ko'rsatib ko'ramiz. Mana shu to'rtala bu qolamiz. Mana 1 2 3. Mana shu yerda mana ushlab turgan 4-inchisi. To'rtalasiga 48 million savdosi bo'lyapti. Xaridorlar tomonidan 52 million narx so'rab turibdi. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, 1.25 atrofidagi mana bu qolarimiz. Mana shu kattasi 420-450 atrofida kelaveradi. Qolganlari shu 400 atrofidagi bu qolarimiz ekan. Mana o'zi kattaroq. Bo'ylari 1.30 yuqori bo'lgan bu qolamiz. Aka assalomu alaykum. Nechta pul bo'lyapti? 12 million maaşı savdosi bo'lyapti degan o'sha oq qo'pamizda. Assalomu alaykum. Aka, asl savdosi bo'lyaptimi? Yo'q, hali savdo bo'lmadi. Nechta million narx aytilyapti? Qancha? 14 million mana narx aytilyapti degan. 10 million 500 ga maaşı mana. Şu etimiz, şoklar şu etimiz verilmeyen halaptaki bu kağımız. Duru yigirme, tasraf bakan kağımız. Korağımız ona yigası kapılmadı. Boyları buru 25 atrafıdaki 350 trivesiye giledigen bu kağımız. Maşı üçele bu kağımız ona 38 milyon ekelerimiz alıp çıkanayken soğudası buluyordu, verilmeyi durdu. Nar kaç aytıldı? Neç bin narx aytdingiz? 45 milyon uchalasiga mana baholab turibdi akamiz. Zo'r, mana sizni zo'r boqib qo'yibsiz ona. Malades. Telefon raqam qoldiramizmi ishqozdagi? Malades. Telefon raqam qoldiramizmi? Chetda sotasiz? Bo'ldi. Omad aka. Ha. Mana shu mana qo'yamiz. Mana shu beton ustidan chiqib sakrab ketaman deb turgan joylardan 1.25 atrofidagi zo'r boqilgan holatdagi bo'qamiz ekan. Hozir egalarini topsak narxlarini bilamiz. Buni qarang bo'qani. Malades. Tomosha qiling, tomosha. 12 million 500 ga mana shu bo'qamiz berilmayapti ekan. Zo'r. Sportsmen yengil atletika bilan shug'ullangan buqalarimiz ekanda. Kurashchilarni chiqargan mana Galishtin zotidagi buqalarimiz 30 million narx so'rab turibdi akalarimiz. Bir so'rashga mana jupini 24 million narx so'raldi mana. 30 million deyilyapti. Kami bor 1.50 atrofidagi buqalarimiz mana. Kurashchini chiqargan ekan. Holatlari zo'r. Aka telefon raqam qoldiramizmi? Hani ishqibozlari bo'ladi-ku bular. 91 lik aka. 91 lik kodi bilan 685 4587. Mana bu qolarimiz. Zo'r. Telefon qilaverasizlar ishqibozlar. Mana bu qani zo'ridan chiqdi. 150 atrofidagi buqamiz hali kurashchini buzmayapti, hurmatli obunachilar. Zo'r. Ha, navosing bo'lsa, mana shunaqa bo'lsin mana. Ko'char. Holatlarni qarang. 450 kilo bemalol trigvesiga kelaveradi. Suyagi og'ir bolalarimizdan. 150 bo'ylari mana 17 million narx so'ralyapti, 15 million savdosi bo'layotgan joylaridan.
Aka, telefon raqam qo'yamiz mı? Yo'q. Telefon raqam berilmadi, shu yerda sotamiz deyapti. Ammo ko'chati zo'r ekanda, sifat a'lo darajada. Navbatdagi buqamiz mana 13 million 500 narx so'rab turibdi. Aka, savdosi qancha bo'lyapti? 13 million mana savdosi bo'lyapti ekan. Bo'ylari keladigan bo'lsak, 130 atrofidagi tirik vesiga 380 dan yuqori bo'lgan buqamiz. Holatlari zo'r, harakati yaxshi. Kurashchi bormi yo'qmi? Bilmayman, yo'qmi? Kurashchini bilmaydi ekan. Aka, assalomu alaykum. Shvetlar qanchadan bo'libdi? Shvetlar mana dehqon baxti 11dan baxti 29 qilishyapti hozir. 29 million mana. Akalarimiz olib chiqqan buqani savdosi bo'libdi. Mana orqa tarafidan holati, bo'ylari 1.25 atrofida yuqori bo'lishi mumkin. Tirik vesiga keladigan bo'lsak 420 bemalol yuqori chiqaveradi. Shvetlarda tosh juda og'ir kelyapti. Ishqovozlarga telefon raqam qoldiramizmi aka? Yo'q, 27. Shu yerda sotamiz-a, omadingizni bersin. Mana shu yerda olaparodamiz chiqibdi. Olaparodan sekin narxlarni so'rab ko'ramiz. Aka, assalomu alaykum. Nech pul ekan? 14 kami bor aka, jazmali endi. 14 million kami bor deyapti. Bo'ylari 1.25 atrofida, tirik vesiga 400 dan sal pastroq keladigan buqamiz, jazma savdosi bo'lmayapti. Shvetimizni zo'ri chiqdi. Ishqovozlarga bo'ylariga keladigan bo'lsak 1.40 yuqori bo'lgan shvetimiz. Aka, assalomu alaykum. Nech pul bo'lyapti savdosi? 31 million savdo bo'ladi. Narx qancha aytilyapti? 17.5 milliondan mana 35 million narx so'ralyapti. 31 million savdosi bo'lyapti ekan. Shvetlarimizning holati, bo'ylariga keladigan bo'lsak 1.40 aytildi. Telefon raqamlarini so'rab ko'ramiz akalarni. Aka, telefon raqam qoldiramizmi? Shu yerda sotamiz. Bo'ldi. Omadingizni bersin. Savdolari mana qizg'in bo'lyapti. Ancha akamiz omoqchi shekillik savdolashib turishdi. 7 million 650 mingga mashinani buqamizni olishibdi. Bo'ldi mana. Ketdi. Aka, endi kelyapsizmi? Mana shu buqalarni dahshatlardan chiqdi. Akalar, assalomu alaykum. Kimdan ekan? Assalomu alaykum. Qanday, charchamayapsizmi? Ishchi nima? Sog'lar yashim. Rahmatjon us kanali. Yangigansizlar. Ha. Buqalar nech bo'lgan ekan? Bulardan ekinasini 18.5 dan boshlayapti. 18 million 500 dan. Savdosi qancha bo'ldi jazman? Jazmani hozir to'rtalasiga bo'ldi bitta. To'rtalasiga nech pul? 61 million berishyapti. 61 million. Mana 1 2 3 4. Mana to'rtala buqamizga 61 million savdosi bo'lishdi. Zo'r. Hojiyon. Trigvesi qancha keladi mana shu? Ha? Trigvesi. Trigvesi 450 kilo, 440 kilo. Yana to'g'ri gapirdi. Zo'r, zo'r, zo'r. Ular o'zi go'shi og'ir bo'ladi. O'sha shvetlar mana 450 atrofidagi qonqalarimiz ekan mana. Zotga boqaman deganlarga mana shular olsa mana bemalol zot olishingiz mumkin. Holatlari zo'r ekan mana buqalarimizda. Amak, telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqamni endi Sanjarbekka berdim, endi siz shart emas endi. Bo'ldi, bo'ldi. Mashinada topib so'radim. Bo'ldi, bo'ldi, omad. 8.5-lab boshladi. Mana shu yerdagi mana bu qolamizni ham tanishtirib o'taramiz. 11 millionga mashqora buqamiz sotilibdi. Bo'ylari 1.20 yuqori bo'lgan, tirik vesiga 320 kilo keladigan buqamiz. Bunisi ham xuddi shunaqa buqamiz, hali egasi yerda ko'rinmadi. Nimaydi? Katta buqalarimiz ham bor ekan. Sekin akalardan so'rab narxlarni yoritib beramiz. Barakasi bo'lgan buqalarimiz mana 11 million 200 ga sotilgan buqamiz. Bo'ylari
biri 20 yukarı bugün, 320 kiloden yukarı geledigen trigvesidagi buqalarimiz. 32 milyon mana savdosi bugün buqalarimiz. Trigvesiga geladigan bo'lsak 30 trigvesiga 500 kilo yukarı bo'lgan, bunisi 480 atrofidagi buqalarimiz. Ikkalasiga 35 milyon narx so'rab turilibdi mana buqalarimiz hali. Jazman bir sotiladigan holat bo'lmapti. Mana holatlari. Buqalarimiz xaridorlar bor, lekin akamiz ko'niga narxnavosi yoqmay turibdi. Mana shu buqamiz mana 10 million 200 ga barakasi bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana katta buqalarni deyarli hammasini ko'rsatib o'tdik. Chiqqan buqalar sotilayotgan, savdosi bo'layotgan buqalar hammasi narxnavolarini tanishib o'tdingiz. Endi xudo xolasa keyingi qismlarini ko'ring. Yosh ko'chatlardan so'raganlarga, unajinlardan, qo'ylardan hammasini tartib bilan yortib boraveramiz. Bizni kanaldan uzoqlashmang. Doimo birinchilardan bo'lib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turish sizga nasib bo'lsin. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz doimo sog' omon bo'ling. Sog' bo'linglar.